El Klasiko vaqti. Xo'sh, hozir yutsak, keyin hech kim bizni yomonlay olmaydi. Vini uzat. Qani Yamal, Yamal, kel, kel Yamal. O, penalti, bu penalti. Yo'q, iltimos, to'xta, ko'rib olay. Ha, mayli. Bu vaziyatda u yo'q, xullas penalti yo'q. Mbappe. U qanday gol! Iltimos, iltimos, offside degin, offside. Mayli, to'xta, chiziq chizib olay. Yo'q, gol atmen, offside. Qani Mbappe? Bunaqa gollardan yana ura olmayman. To'p o'sha. Arda uzat, uzat, Arda uzat. Hozir, hozir. Fermin. O, buni ma'nosi nima edi? O'zim ham bilmayman. Yana Viniga uzat. Ye, Pedri, nima qilyapsan? Futbolka kerakmi? Shuni so'rasang ham beraman-ku. Mana, yangisidan bir yo'l imzo ham qo'yib qo'yganman o'sha uka. Qaralaring, tepyapman. Bori. Ye, ochiq-ku vorot. Pedri yutqizyapmiz, nimadir qilish kerak. Yamal qani o'zi? Ana, Yamalga uzat, Yamalga. Alo, Nikol, nima qilyapsan? Ha, seni o'ylab turdim. Futboldami? Ha. Futboldaman. Qanisan? Yo'q, qo'lmas. Qo'l, penalti, bu penalti. Xo'sh, endi penaltidan. Vo, ajoyib save o'ynashim kerak. Qani Pedri? Oh, oh, ah. Yo'q, tinchlan, tinchlan, tinchlan. Ye, uzr, ikkinchi sariq va qizil bo'ldi. Endi yetadi, oshirib yubording uka. 85 ekan. O'yna nima deb ha? Nima deb tashlading? Nima deb tashlading? Ke, endi gapir, endi gapir.